Barq yurtsiz bu yoqqa keling. Mana mashinani bor-ku, shopirga maza qilib yordim. İçinde kondisyoner bor ekan, mana shu issiq kunda bemalol ishlab yurar ekanlar. Bu texnikamiz Case brendiga mansub. Balonni qarang, balon. Balonni bo'yin bilan barobar ekan. Endi bu texnikamiz nima ishni bajaradi? Bug'doyni terib olamiz, somonini o'rib olamiz, undan keyin qolgan yer qattiqlashib qoladi. O'sha qattiq yerni mana ma'mina qiladi, chopib, mana ikkinchi etapi chop qismini i undan keyin katta-katta keseklar qoladi. O'sha katta keseklarni mana mambi drabilkasi maydalab tashlaydi. Ko'zimga chang kirdi. Paxta tersin, toza ter, chanog'ida qolmasin degan narsani mana mashin mashina paxta sezonida paxtani donalab terib turib mana mamutdan gofradan chiqib polni terib o'sha yerda presslab ketar ekan. Bu mashinamizda ham konditsioneri bor. Bu John Deere brendiga tegishli. Har doim qo'limga nonni ushlab yeyishni boshlaganimda shu non bo'lguncha qanaqa protseslar bo'ladi deb o'ylardim-da. Mana hozir dalaning o'rtasiga keldik. Mana bug'doy o'rilayotgan ekan. Bug'doy ekiladi, u o'sadi, keyin o'riladi, keyin tegirmonga boradi. Tegirmondan undan keyin uje zavodga borib non bo'lib chiqadi-da. Shuning uchun nonlarni qadrlashimiz kerak. Mana hozir men o'tirgan texnikam bu John Deere kombayni hisoblanadi. Sizlarga nima uchun men shuncha texnikani har birini bitta-bittalab gapirib o'tganim sababini bilasizlarmi? Buni sababi sizlar ko'rsatgan spets texnikalarimiz mana qishloq xo'jaligi hisoblanadi. Qishloq xo'jalik texnikalariga Lotus kompaniyasidan spetsial mana mana shunaqa moyla gidravlikli motorli moylarimiz bor. John Deere deb yozilgan shu kompaniyaga tegishli spets texnikaga Portage brendidan toplinli filtr, maslinli filtrlarimiz ham mavjud.